Bugun 24-iyul. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning tavallud topgan kunlari. Davlatimiz rahbari 65 yoshni qarshilamoqda. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin, muhtaram prezidentim. Shabodalar eskani sayin. Gulg'unchalar ifori yashnagan bahor, dilda mehr ko'rish baxti bor, sodiq farzand bo'lish ixtiyor, baxtli davron uchun tashakkur, bizning yoshlik yashnagan bahor, dilda mehr ko'rish baxti bor, sodiq farzand bo'lish ixtiyor, baxtli davron uchun tashakkur, oydin tonglardek zamon uchun Orzularga qanot jon uchun yaratilgan har imkon uchun baxtli davron uchun tashakkur Oydin to'ylar tinch zamon uchun Orzularga qanot jon uchun yaratilgan har imkon uchun baxtli davron uchun tashakkur Bergansiz